Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Hozirda biz Janubiy Koreyaning Chonan shahridagi Hyundai avtosalonlaridan biridamiz. Va mana bu hozirda turgan mashinalarning deyarli hammasini obzorini chiqarib bo'ldik kanalimizda. Bor bemalol ko'rib o'tsangiz bo'ladi. Mana shu avtomobilimiz Hyundai Tucson avtomobili. Hyundai Tucson avtomobili. Xo'p, birinchi navbatda narxdan boshlaymiz, kelinglar do'stlar. Hyundai Tucson gibrid avtomobil ekan, narxi 32 ming dollarga salondan mana shu avtomobilni olib chiqishingiz mumkin. 32 ming dollarga mana shu avtomobil. Zo'r do'stlar. Mana o'ta zo'r. Oldida himoya qismlari bor, yo'ldan chiqish holatlarini oldini oladi, himoya qiladi, oldinga mashinani urishdan himoya qiladi va mana shunday setkaliklari va mana bunday chiroqlari mavjud. Mana ko'rib turibsiz. Balon razmerlari, balon razmerlari R19 razmerdagi, ya'ni balon sakka diskalarimiz mana bu yerda, mana kameralari bor. Mana 3 tur mavjud ekan, 90 avtomobilning biri 6 turbo motordagi, dizellik 2 motorligi bor ekan, hamda gazelindagi, ya'ni o'sha benzindagi biri 6 turbo gibrid motordagisi bor ekan. O'ta zo'r mana avtomobilimiz, ichki holati, orqa holati ham zo'r edi, ustaman. Orqada kamerasi bor mana. Xo'p, mana ko'rib turibsiz, juda zo'r avtomobil bu orqa qismi. Va mana bu ichki saloni hisoblanadi. Ochamiz. Ichki salonida mana eshikni qulplagich, oyna tushirgichlari deyarli hamma yo'q bor. Mana ko'rib tursangiz, kojalardan iborat. Zo'r mana ichki qismi. Mana avtomobilning ichki qismi cruise control, rullarni ko'rib turibsiz, multimedia, mana shunday ekranlar, mana hammasi bor mana bu yerda. Isitish, sovutish, kamera, stoyanka, ko'p qo'yilgan joylar, mana shunday mana barlari bor. Bu orqa qismi deyarli hamma yo'g'i bor. Mana bu yerda chiroqlari bor. Hozir o'chiq avtomobil, shuning uchun olganimiz yo'q. Mana shunday holatda ekan bu oldi qismi. Orqa qismiga o'tamiz, juda yaxshi bu. Orqa qismi ham mana shunday holatda, mana o'rindiq sovutgichlari bor ekan va oynaning tushirib chiqarishlari. Orqa qismi bu, mana oldining qismini orqadan ko'rinishi. Juda zo'r, zo'r mana tepada chiroq bor ekan, boshqa hech narsasi yo'q, do'stlar. Mana shu avtomobil, Hyundai Tucson avtomobili. Hozirgi mana shu sizlarga tanishtirgan avtomobilimiz mana shu Hyundai Tucson avtomobili 32 ming dollarga gibrid holatini olishingiz mumkin. Hyundai Tucson avtomobili 32 ming dollar. Mana shu avtomobilni salondan, Koreyadan olib ketishingiz mumkin. Hozir biz Koreyaning Chonan shahridagi Hyundai avtosalonlaridamiz. Ikkinchi mashinamiz